Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda kiber o'g'irlik haqida xabarlar tarqalmoqda. Telegram kanallarda plastik kartangizni yuboring, hisobingizga ma'lum miqdorda pul yuboramiz. Aksiyada qatnashing deb hisobingizdagi pullarni yechib olishyapti. Shundan ogohlantirish maqsadida tashkilotlarda, muassasalarda fuqarolarga tushuntirish ishlari olib borilyapti. Har xil yolg'on ma'lumotlarga ishonib qolmasligingizni so'raymiz. Ichki ishlar vazirligining kiber xavfsizlik kanallariga ulanib, u yerdan o'zingizga kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Kiber o'g'irlikdan ehtiyot bo'ling. Bunda mening oylik maoshim saqlanadi. Men firibgarlar foydalanishiga yo'l qo'ymayman. Sizga ham shuni tavsiya qilaman. O'zingizni va yaqinlaringizni himoya qiling. Biz bilan birga bo'ling.